Germaniyada kiyimga mutlaq e'tibor berishmaydi deb o'ylaysizmi yoki aksincha kiyimga qarab muomala qilishadimi? Keling, bu borada bugun sizga real haqiqatni aytib beraman. Men Feruza Ochilova Germaniyada 5 yil yashab, Ausbildung bitiruvchisiman. Albatta, 100% unday deb bo'lmaydi. Kundalik hayotda, ko'chada, universitetlarda nemislar nihoyatda oddiy kiyinishadi. Boshliqlar ham ishga, velosipedda va oddiy shortikda ketishi Germaniyada bu mutlaq normal holat. Lekin psixologiyada baribir birinchi taassurot degan narsa bor va nemislar ham bu narsadan mustasno emas. Ayniqsa 3 ta holatda. Birinchisi uy ijarasi, ya'ni Besichtigung. Nemis uy egalari yuzlab nomzodlar ichida mijozni tanlayotganda kiyimingizga qarab sizning qanchalik mas'uliyatli ekanligingizga baho beradi. Ikkinchisi viza va rasmiy idoralar. Auslanda bekorda kabi joylarda tartibli, chiroyli kiyingan insonga nisbatan hurmat va jiddiylik darajasi avtomatik ravishda yuqoriga ko'tariladi. Uchinchisi, buni men aytmasam bilasiz, chunki bu O'zbekistonda ham katta ahamiyatga ega, bu ya'ni ish suhbatlari. Klayda Mahanloyda degan maqola aynan professional muhitda rostdan ham ishlaydi. Xo'p, xulosa qilamiz endi. Germaniyada brend kiyim kiyish shart emas, lekin muhim joylarda ozoda va mos kiyinish ishingizga plyus qo'shib beradi. Germaniya hayoti va sirlarini oson o'rganish uchun hoziroq sahifamga obuna bo'lib qo'ying.